Hammaga salom, bolalar. Hozir ko'rib turganinglardek, man уже O'zbekistonni башня sini eng uchiga chiqib qo'yganman. Hozir uzoqdan чё-то mana bu yoqlarda bitta qiz bilan bolani ko'rib qoldim. Hozir shularni yoniga borib prank qilamiz, короче. Qani bo'lsa, ketdik, bolalar. Tepadan uchib tushamiz, короче. Bunday, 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 bunday. Bo'ldi. Oppa! Nima qilyapsanlar bu qiz yonida? Yo'qollaring bu yerdan. Sizga hech nima qilmadimi? Sizga hech nima qilmadim, yaxshi qiz. Bo'ldi, короче, borlaring bu yerdan. Kimsanlar, banditmisanlar, kimsanlar, bor, yo'qol bu yerdan. Bo'ldi, sizga hech nima qilmadim. Mana bolalar, yana bolalar debman, bolalarga kerak emas, mayli. Mana bolalar, qizlar, agar yana kimgadir shunaqa yordam xizmatlari kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar menga. Xizmatlar bepul. Birinchi foydalanish uchun, qolganlari скидка da qilib beriladi.